ishtirok etadi. So'nggi yillardan xulosa qilsak, o'tish bahsi ham ancha murakkab bo'layapti. Pro liga jamoalari g'alaba qozonmoqda. Turon undan oldin Olimpik, xullas 12-chi o'rinni qo'lga kiritish ham ancha xavfli hisoblanadi. Xullas mana bu uchrashuvda jang bo'ladi. Har ikkala jamoa g'alaba uchun borini beradi. Jar stadioni ushbu bahsga mezbonlik qilyapti. PFL matfiyasi ostida jamoalar Jar stadioniga chiqib kelyapti. Zo'r atmosfera, havoning harorati, maysa barchasi ideal holatda desak bo'ladi. Olimpikda Sardor Jasurbek Jaloliddinov, Azizbek Usmonov esa Qizilqumning sardori. O'yin avvalida har ikkala sardorlar bosh hakam bilan qur'on o'tkazib olishmoqda. Esdalik uchun suratlar va jamoalarning asosan maydonga joylashuviga ham e'tibor qaratamiz. Olimpikdan boshlaymiz. Temur Kapadze bugun 4-3-1-2 sxemasini tanlayapti. Begimov Mirsaidov qanot himoyada, Abdumajidov Zivadinov markaziy himoyada, Bo'riyev tayanch zonasida, yarim himoya uchligi deylik. Ibragimov, Muxtorov, Jaloliddinov, Odilov, Jo'raqo'ziyev oldinga chiziqda. Bosh murabbiy Timur Kapadze. Qizilqum 4 himoyachi Jo'rayev, Usmonov qanotlarda, Tarasov va Shukrullayev markaziy himoyada, Ifyani tayanch zonasida, yarim himoya to'rtligi Kenjaboyev, Rahmatov, Kuhyanidze, Shulaya. Muhammad Ali G'iyosov esa markaziy hujum boshlab berishadi. Start berildi. Tarasov darhol oldinga, noaniq pas, birinchi pas noaniq bo'layapti. Har ikkala jamoada davomi qanday bo'ladi? Murodbek Rahmatov ham bor, yarim himoyachi. Aynan Rahmatov hozir top bilan yaxshi pas. Islom Kenjaboyev topga yetib bordi, yiqildi. Hakam penalti belgilamoqda. Darvozabon ulgurmadi deb baholadi. Akobirxo'ja Shukrullayev, Hamidulla Abdunabiyev qoidani buzgan, hakamning qarori bo'yicha hakamga e'tirozlar, lekin qabul qilmayapti. Shukrullayev ancha ortda qolib ketdi. Hakam, bosh hakam. Yana bir marta ko'raylik. Topga birinchi bo'lib kim yetib boryapti? Sekinroq, sekinroq. Va birinchi bo'lib darvozabon yetib borgan. Suhbatlashmoqda. Hozirgi tasvirni ham bir ko'rish kerak edi. Va penalti bekor qilinayapti. VAR'ni ko'rib bosh hakamning qarori o'zgardi. Shu biz aytgan jihat, birinchi bo'lib to'pga darvozabon yetib borgani hakamning qarorini o'zgartirishga turtki bo'ldi. Uchrashuv davom etadi. Xatlarimiz bo'lsa, ko'rib chiqamiz. Da, davay, davay. Yo'q, eshitdik. Da. Hozir Bo'riyevning mana bu harakati qizil bilan ham jazolanishi mumkin. Raqibning oyog'iga butsaning tag qismi bilan tashlanyapti. Sariq bekor qilinadi va qizil. Abdurov Bo'riyev 15-chi daqiqada jamoasini qiyin vaziyatga solib qo'yib, maydonni erta tark etmoqda. Jarayonning rivoji. Xavfli tashladi, juda ham xavfli. Ortdan o'ynayapti bu sariq. Xavfli chiqib kelmoqda. Himoyalanmagan nuqtaga zarba, bu qizil. Keraksiz joyda ishlab olingan qizil kartochka.
to'pni qaytardi-yu, lekin jamoasi saqlab qola olmadi. Eldor Begimov hujumga o'tmoqda. Olimpiada yaxshi imkoniyat, yuqoridan pas. Jarima maydoniga bosh bilan zarba otdi Bekjo'ra Qoziyevdan. Jonli devorda 2 nafar o'yinchi. Hakam ruxsat berdi. Kenjaboyev jonli devordan to'pni o'tkaza olmadi. Rahmatovning harakati darvozabon o'z o'rnida aniq edi zarba. Murod bo'ldi. Qadrli do'stlar, birinchi bo'lim tugadi. Akobir Xo'ja Shukrullayev jamoalarni tanaffusga taklif etmoqda. İlk taym uchun Abdurov Buriyevning chetlatishi burilish nuqtasi bo'ldi. Shunga qadar Olimpik o'yinda ustunlikka ega bo'ldi. Bu yog'iga Qizil Qumasi sekin qo'shayapti. Bir necha marta Hamidulla Abdunabiyev darvozasi tomon zarbalarni ko'rdik, ammo gol ura olmadi Qizil Qum ham. Jamoalar 11 ga 10 holatda maydonni tark etishmoqda. Son borasida hisob esa 0-0. Ketayapti otasi bilan adashtirayotgan bo'lishimiz ham mumkin. Uchrashuvni kuzatib boryapti. Aynan u birinchi bo'lim 15-chi daqiqa. Jaboyev jarima maydoniga darvozabon to'pni qaytaryapti. Ikkinchi tep Akaki. Uning zarbasidan keyin hozircha ruxsat bermoqda. Akaki Shulaya to'g'ridan to'g'ri zarba, darvozabon bir amallab to'pni qaytardi. Yana bir urinish. Xofli edi bunisi ham, noaniq ketmoqda. Sherali Jo'rayev. Tajribali yarim himoyachi ortga qaytayapti. Vaziyatni takroran ko'ramiz. Mana uzoqdan zarba aniq bordi. To'pni sapchigani darvozabonni yuqoridan to'p yetkazilmoqda. Bosh bilan zarba xavfli. Yana bir urinish. Yaqin masofadan Vahobov gol ura olmadi. Ketma-ket 2 imkoniyat Qizil Qum jamoasida. Birinchisini darvozabon qaytarmoqda. Ikkinchisida Vahobov juda noaniq o'ynadi. Endi qiyin edi vaziyat. Tarasov keyin Samandar Shukrullayevning boshidan darvozaga to'p bordi. Tarasov, Shukrullayev va darvozabon reaksiya qilmoqda. Akaki Shulaya pastdan to'pni kimga edi? Sanoyevga to'pni uzatgandi. Himoyachilar o'z o'rnida. Hozir Navoiy klubidan bosim, uzoqdan zarba. Darvozabon xatoga yo'l qo'ygandek edi. Ikkinchi harakatni egallayapti. Nikolay Tarasovning zarbasi kuchli va xavfli bo'ldi. Hamidulla Abdunabiyev Olimpik jamoasi vakillarini, muxlislarini bir hapqirtirdi. Bir hayajonga soldi, bir qo'rqitdi va ikkinchi harakatni egalladi. Sariq bo'lsa chetlatish bo'ladi. Sariq bo'lsa hozir jamoalar soni tenglashib qoladi maydonda. Sariq Akaki Shulayaga sariq. O'yin avvalida 15-daqiqada biz qizil ko'rgandik va o'yin yakuniga 15 daqiqa qolganda yana qizil ko'ryapmiz. Akaki Shulaya maydondan chetlatilmoqda. Buni VAR ko'rib chiqmaydi, qadrli do'stlar. Uzoqlashtirmoqda Olimpikda va o'yinni yakunlab berayapti. Akobir Xo'ja Shukrullayev 0-0. 23-turning birinchi o'yinida hisob ochilmadi. Har ikkala jamoadan bir nafardan futbolchi maydon